uyudu, hiç kim yok. Assalamu aleyküm. Ha, ve aleyküm assalam. Şuna kan. Ha. Ha. Ozu Zuhran uyumuş. Ha, Zuhran uyuş. Siz kimsiz? Men bir tanışı bulamam. Tanışlarını bilerdim, lekin sizi görmegen ben. Biz anceden beri konuşmagenmiz. Salkan bir yigitning umri. Mayli, uyda bo'lmasa boshqa safar kelarman. Mayli. Sizga rahmat. Kim keldi deb qo'yay. Shart emas. Men o'zim kelaman. O'zing yaxshimisan qizim? Ha, yaxshi, rahmat oyijon. Bugun kelmasang ham bo'lardi. O'zing ishdan charchab chiqqansan. Men soppa sog'man. Telefonda aytdim-ku qizim. Oyi, sizdan xavotir oldim-da. Keling. O'tiring. Oyi. Meni sizni ko'rmasdan uxlay oladi deb o'ylayapsizmi? O'sha uyga borsam, siz yo'qligingizdan yig'lagim keladi. Uyimiz huvullab yotibdi oyijon. Undan ko'ra sizni oldingizda bo'lish yaxshi. Oy, o'zimni qizim. Turmushga chiqib ketsang nima bo'ladi? Men turmushga chiqmayman. Bu nima degani? Yo'q, chiqmayman, tamam. Tamam. Siz men bilan birga bo'lmasangiz chiqmayman. Nafasim qursin. Meni yostiq qilasan, bola. Agar bilsang, men seni egangga topshirsam, xotirjam oyog'imni uzatsam bo'ladi. Qo'ying shu gaplarni, oyi. Men hali bu haqda o'ylayotganim yo'q. Bahor, Tohir bilan urushib qoldingmi? Oyi? Tohir akami? Nega uni so'rayapsiz, oyijon? Mendan yashira olmaysan, qizim. Unda ko'ngling borligini bilaman. U ham senga befarq emas. Oyi, bo'ldi. Siz noto'g'ri o'ylayapsiz. Meni unda ko'nglim yo'q. Keyin. To'g'riki uylanyapti. Bo'ldi oyi, bu gapni boshqa aytmang. Uylanyapti. Ha, uylanyapti. Menimcha, Abbos aka kasalxonaga tushgandan keyin to'y surilgan. U uylanyapti, tamom oyi. Qizim, unda ko'nglim bor ekanda. To'yini eshitmagandim. Men o'ylabmanki,
O'ylamang, oy. Men ham boshqa o'ylamayman. Baxtli bo'lsin. Senga og'ir bo'pti. Bir joyda ishlaysan, har kuni ko'rishib turasizlar. Oy. Men u yerdan ishdan ketdim. Hozir boshqa bankda ishlayapman. Endi biz boshqa ko'rishmaymiz. Boshqa ko'rishmaymiz. Bu nima degani? Boshqa bankda ishlayapman. Agar u yerdan ketgan bo'lsang, olgan qarzing nima bo'ladi? Ancha pulku, uni qanday to'laymiz? Pulini to'ladim. Tovoni bilan to'ladim. O'sha pulni to'lash uchun oldingizga kelolmagandim. Shuning uchun kelmadingmi bolam? Kechasi bilan tuni kun tinmay ishladingmi bolam? Seni qiynab qo'yibman-da, qizim. Nega buncha o'zingni qiynading? Axir bu kasal bilan shuncha yil yashadim. Xudo umr bersa yashayverardim tag'in. Nima qilarding? Bo'ldi, oyi. Endi hammasi ortda qoldi. Endi unuting hammasini. Siz sog'lom bo'lsangiz bo'ldi, oyijon. Oyi, bilasizmi? Hozir ishlayotgan bankimda bo'lim boshlig'ini o'rin bosaraman. Hozir ishlarim juda ham yaxshi. Endi mendan xavotir olmang, oyi. Qaytamiz. Charchadim. A, yurmaysizmi? Juda charchadim. Sen uyga boraver. Men dam olaman. Alo, Umida. Seni shubhangda jon borga o'xshaydi. Abbos aka bilan anovi ayolni o'rtasida-da. Buni aniq bildim. Qayerda deysanmi? Kasalxonada. Sanobarni oldida? Nima u bildimi? Umida. Ichingda gap yotmaydi-ya seni. Mayli, bir hisobda bilgani ham yaxshi. Uni aqli butun. Bir nimani maslahat berar. Bo'pti, tushda boraman. Xo'p.
Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Kechiras, ular bog'da. Qizi kelgandi. Aylantirish yopib chiqib ketdi. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Alaykum assalom. Xudoga shukr, yaxshiman. Bahor qani? Siz bilan chiqqan ekan. Kep ketdi. Nima ishingiz bor edi qizimda? Shu ish masalasida. Negadir telefon o'chirilgan. Ish? U sizlarda ishlamayotgan bo'lsa, nima ishingiz bor unda yana? Shu ba'zi bir hujjatlarga imzo chekmagan ekan. Erta indin uylanaman deb yurgan yigitni boshi ochiq qiz bilan yurishi adobsizlik emasmi? Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom o'g'lim. Bugun seni onang kelmaydi deganda. Ha, shu tomonda ishim bor edi. Kirib o'tay degandim dada. Yaxshimisiz? Men yaxshiman. Ancha yaxshi. Bir hisobdan kelganing yaxshi bo'ldi. Sendan ba'zi narsalarni so'rab olmoqchi edim. Mayli. Tohir, Bahor senga otasi to'g'risida biror narsa deganmidi? Otasi? Yo'q. Nega so'rayapsiz, tinchlikmi? O'zim. Ba'zi narsalarni aniqlashim kerak. Eshitishimcha, uni otasi rassom bo'lgan ekan. Sen ham yoshligingda ko'p chizarding. Men esa e'tibor bermasdim.
o'ylab qarasam, xudo menga bu narsa orqali nimadir demoqchi bo'lgan ekan. Ha, yo'q edi-da. Nimalarni aytyapsiz? U haligi qiziqish edi-da. Qop ketgan hozir. Yo'q. Men seni juda yaxshi bilaman. Yolg'on gapirma. Chirdakka chiqishingni bilaman. U yerda suratlaringni ko'rganman. Bilasiz? Nima, men o'z o'g'limni, merosxo'rimni chirdakka chiqib soatlab qolib ketganida xavotir olmaydi deb o'ylarmiding? Men suratlaringni ko'rganman. Dada, bilarmi deysiz? Men esa sizdan yashirib yuribman. Qanday rassomligingni bilmayman-u, lekin chizganlaring menga juda yoqqan. Dada. Yoqqan dedizmi? Ha. Rostdan yoqqanmi? Ha, yoqqan. Men sizdan qo'rqib yuribman. Sen ulg'ayib qolding. Mabodo tashlamagan bo'lsang agar chizib ber. Faqat bankdagi ishlarga, ro'zg'orga xalaqit bermasa bo'ldi. Men ham agar bilsang, taqinchoq, antikvarlarga juda ham qiziqaman. Bilaman. Stolis tortmasida ko'p ko'rganman. Stolini tortmasini ko'rdingmi? Hazil, hazil. Ana, ikkalamiz ham bir-birimizni fosh qildik. Endi oramizda sir ham qolmadi. Ha, aytgancha, Bahorni otasini nega so'radingiz? Bu gaplarga Bahor dadasining nima aloqasi bor? Shunchaki, uni otasi rassom bo'lgan. Men bir narsani bilmoqchi edim.